Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Muammolari yechimini topgan odam, aksincha, yengil tin olishi kerak edi-ku axir. Salima Jabborovaning ahvoli qanday? So'radi Shayipov. Yaxshi deb ayta olmayman. Stol ustida 3 ta surat yotardi. Birida Shermat Xumrayev, ikkinchisida Davron O'lchan, keyingisida Xolboy Norboyev. Xuddi meni mazax qilayotgan kabi ishlayib turardi. Bu odam ham Shermat uydan chiqib ketgan kuni tong saharlab g'oyib bo'lganicha Salima Jabborovanikiga qaytgani yo'q. Menimcha, arvoq ishiga hali nuqta qo'yishga erta, dedi Sharipov odati bo'yicha nigohi bilan peshonamni nishonga olarkan. Hasan Jabborning tilla tamakidoni Xolboy yoki Davronning emas, nega aynan Shermatning xonasidan topildi? Mana shu savolga javob topish kerak. Javob topish kerak. Biroq kecha Jabborovaga qo'ng'iroq qilgandim, gaplashishni istamadi. Shermat uyimdan chiqib ketdi. Endi meni tinch qo'yinglar deb dastakni qo'yib qo'ydi. Shunday ekan, gapni ilib ketdi Sharipov. Salima Jabborova bank bilan tuzgan bitimni o'zgartirdimi yo'qmi aniqlash zarur. Bitimni o'zgartirmasa arvoh yana paydo bo'ladi deb o'ylaysizmi? Yo'q. Bitimni o'zgartirganidan keyin paydo bo'lishiga ishonchim komil. Podpolkovnik Sharipovning xonasidan chiqib, Ikrom Rustamovichga qo'ng'iroq qildim. Zunda nargi tomonda dastak ko'tarildi. Salom, o'rtoq kapitan. Salom, Ikrom Rustamovich. Bezovta qilmadimmi? Yo'q. Qaytaga xursand bo'ldim. Shermatning kirdikorlarini fosh qilib, yirik mijozimizdan ayrilishimizga yo'l qo'ymaganingiz uchun sizdan juda minnatdorman. Menga nima xizmat? Sizga bitta savol va bitta iltimosim bor edi. Qaysi biridan boshlay? Savoldan boshlay qoling. Salima Jabborova bank bilan tuzilgan bitimni o'zgartirdimi? Hozircha yo'q. Agar o'zgartirsa menga xabar bersangiz xursand bo'lardim. Bankerning bir muddat sukut saqlaganidan yengil tin olganini ilg'adim. Iltimosingiz shumi? Shu. Qo'ng'iroq qilaman. Salomat bo'ling, o'rtoq kapitan. Ikrom Rustamovich apple-tapple dastakni qo'ydi. Xotinim ikkita sumkani ko'targan kuyi bo'sag'ada paydo bo'ldi. Ertalabdan do'konma-do'kon sang'idingmi? Do'kon qayda? Bozorga tushdim. Sabzi oldim, piyoz, pomidor deganday. Boy aytgancha dadasi bozordan chiqayotib katta opamni ko'rib qoldim. Sizni so'radi. Salom aytib qo'yishimni tayinladi. Salomat bo'lsin, dedim oshxonaga kirib. Sumkalarni stol ustiga qo'yarkanman. O'g'loyning uncha-munchaga voylaydigan odati yo'q. Voyga dadasini ham qo'shdimi? Demak, shu ikki so'zni ishlatishga majbur qilgan qandaydir voqea yuz bergan. Faqat salom aytdimi? Ha, lekinchi, opamning aytishicha, tez orada qo'shnisi Salima opaning tomi ketarmish. Sergak tortdim. Aytdim-a, xotinim behudaga voylamaydi deb. Qanaqasiga tomi ketarmish? Shunaqasiga, Salima opa erining arvohi bilan endi kunduz kunlari ham gaplashayotganmish. Opam kecha uyi oldidan o'tayotib o'zim ko'rdim. Darvoza oldida qotib eri bilan gaplashayotgandi deydi. Eri bilan? Yanami? Yana, faqat kunduz kuni. Fig'onimdan dud chiqib ketdi. Kunduz kunimi, tundami, tongdami, nima farqi bor? Jabborova Shermat uydan chiqib ketgandan keyin erimning ruhi kelmay qo'ydi degandi-ku axir. Voy, sizga nima bo'ldi dadasi? Yuzlaringiz qizarib ketyaptimi? Senga shunday tuyulayotgandir. Menga qara. Mabodo opang Salima Jabborova erining ruhiga nimalar deganini eshitmabdimi? Eshitibdi. Salima opa, dadajonisi, ertagayoq yoningizga boraman. Faqat meni o'zingiz kutib oling. Begona o'liklardan qo'rqaman deganmish. Arvohlar bir yopishsa, adoyi tamom qilmaguncha tinchimas ekan dadasi. Onam aytadilar. Onangga salom deb qo'y. Men ketdim. Qayoqqa? Hasan Jabborning uyiga. Shosha-pisha oshxonadan o'qday otilib hovlidan chiqib ketdim. Ammo nima uchun Hasan Jabborning uyiga ketayotganimni o'zim ham bilmasdim. 13 raqami ilingan darvoza oldida taksini to'xtatgunimcha ham biror qarorga kela olganim yo'q. Mashinadan chiqqach esa hafsalam pir bo'ldi. Salima Jabborovaning
hovli eshigiga otning kallasidan keladigan qulf osilgandi. Bir muddat nima qilarimni bilmay angrayib turganimdan so'ng yon qo'shnisining eshigini taqqillatdim. Eshik ochilib onam tengi, shaddodligi, quv ko'zlaridan shundoqqina sezilib turgan ayol ko'rindi. Kechirasiz. Mayli, kechirdim bolam. Endi dardingni aytaver. Salima xolani qidirib kelgandim. Qarasam eshigi qulf. Mabodo qayoqqa ketganini bilmaysizmi? Nega bilmas ekanman? Bilamanda bolam. Avval sen kimligingni ayt. Sen nega uni qidirib yurganingni aytasan? Ana undan keyin hujjatimni ko'rsatishimga to'g'ri keldi. Tushunarli. Salima arqon sotib olgani bozorga ketdi. Bozorga ketdi. Salima xola arqonni nima qiladi? Axir moli yo'q-ku. Nega yo'q bo'larkan? O'tgan kuni ertalab xolboy yana Salimaning uyiga qaytib keldi. Quruq kelgani yo'q. Qishloqdan sigir yetaklab keldi. Yangi molga yangi arqon bog'lash kerak. Shunaqa irimi bor. Eski arqonda tursa, ayolning keyingi so'zlari quloqimga kirmadi. Yana taksiga o'tirib bozor darvozasi oldida tushib qoldim. Ichkariga kirdim. Bozor to'la odam, g'ala-g'ovur, baqir-chaqir. Darvozadan kirib, to'g'ri arqonchilarning rastalari tomonga odimladim. Salimani topdim. Ana, o'zi tengi arqonchining yonida turibdi. Undagi o'zgarishni ko'rib, bo'g'zimdan xursimiq yulindi. Shundog'am ozg'in edi. Yanada ozib chupday bo'lib qolibdi. Yoniga yaqinlashganimda, sochlarining qorasidan oq ko'payganini ilg'adim. Yuzlarini tilgan ajinlar ham bunchalik ko'p emasdi. Arqoningiz pishiqmi ota? So'radi Salima, bosh barmoq yo'g'onligidagi arqonni qo'liga olarkan. Arqonchi unga taajjublanib qarab qo'ydi. Ota dedingmi? Nima, meni tanimayapsanmi Salima? Keksa odamlar orasida tanish bilishlarim kam ota. Shuning uchun aybga buyurmang. Yana ota deydi-ya. Esing joyidami o'zi? Men bobojonman. Sen bilan bir mahallada tug'ilib, uzr bobojon ota tanimabman. Menga 3 metr arqon bering. Bobojon otamish. Es qushing joyidami o'zi? Joyida. Arqonni nima qilasan? Erim 3 metr arqon topib qo'yishimni so'ragandi. Berasizmi? Bobojon aka astag'firulloh deb yoqasini ushladi. Nimalar deyayotganingni bilasanmi o'zi? Ering olamdan o'tganiga 1 yil bo'ldi-ku. Sizga yolg'on aytishibdi. Erim tirik. Hamma uni o'lgan deb o'ylaydi. Aslida u o'lmagan. Tez-tez uchrashib turibmiz. Bobojon aka uning sog' ekaniga tushib qolandi chog'i arqonni sotmadi. Salima navbatdagi rastaga o'tib, 3 metr arqon sotib olgach, bozor darvozasi tomon yurib ketdi. Unga ergashdim. Salima hikmatimni bir daqiqaga. Kutilmaganda Salimaning ko'zlaridagi aqli hushidan ayrilgan odamlarga xos bo'lgan ifoda so'nib, zumda puldor odamning badavlat bevasiga aylandi. Mendan nima istaysiz? Mumkinmi sizni kuzatib qo'ysam? Yo'q. Men o'g'limga tuhmat qilgan odam bilan gaplashishni istamayman. Asli erimning tamakidonini o'zingiz o'g'irlab, Shermatjonning qutichasiga solib qo'ygansiz. Undan har narsani kutgan bo'lsam ham, bunday bema'ni ayblovni kutmagandim. Menga qarang. Shermatni uydan haydatish uchun arvoh asli arvoh emas, Shermat arvoh rolini o'ynayapti dedingiz. Men nodon sizga ishondim. Erimning arvohi esa keyingi 2 kun ichida 2 marta keldi. Endi undan qo'rqmaydigan bo'lib qoldim. Chunki erim bir so'zli odam. Aytganimni qilsang, senga ziyon yetkazmayman deb va'da berdimi? Bas, va'dasini bajaradi. Bu gap menga umuman yoqmadi. Menga qarang, balki kimdir yana eringizning qiyofasiga kirib, bo'lmag'ur taxminlaringiz o'zingizga siylov. So'zlarimni chort kesdi Salima. O'tgan tun erim ko'zimni ochdi. Men haqiqiy arvohman dedi menga. Singlingning o'g'li qiyofamga kirayotgani yo'q. Ishonmasang Shermatga qo'ng'iroq qil. Qo'ng'iroq qildim. Shermat men bilan gaplashishni istamadi. Sizdan nafratlanaman dedi-yu, dastakni qo'yib qo'ydi. Arvoh esa bu paytda shundoqqina derazam oldida turardi. Miyam yashin tezligida ishlay boshladi. Demak, arvoh 2 kun oldin yana paydo bo'lgan.
Hasan Jabborning qo'shnisidan Xolboy Norboyev ham Salimaning uyiga 2 kun oldin qaytganini eshitdim. Qiziq, juda qiziq. Bank bilan tuzgan bitimni o'zgartirdingizmi? Salima indamay yo'l chetida turgan taksiga o'tirdi. Bir muddat joydan qo'zg'olgan taksining orqasidan qarab turgach uyiga yo'l oldim.